Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bugungi hikoyamiz internet olamida anchadan buyon sayr qilib yuradi. Bu voqea aynan qayerda sodir bo'lganini hech kim bilmaydi, lekin unda har birimiz bilishimiz kerak bo'lgan juda ham kerakli bo'lgan narsa bor. Maktab yillari ko'pchiligimiz uchun juda zo'r onlar hisoblanadi. Kimdir maktabda o'z sevgisini uchratadi, do'stlar orttiradi. Kimdir esa bu onlarni qo'rqib eslaydi. Bizning sinfimizda Pasha ismli yigit ham bor edi. Uni oddiy bolalardan farqi yo'q edi. U matematikani juda yaxshi bilardi. Bu fanni sevardi ham. Uning oilasi kambag'al edi. Otasi yo'q, onasi esa oilasini boqish uchun ikkita ishda ishlardi. Tushlikkacha maktabda farroshlik qilardi. Tushlikdan keyin do'konlarni tozalardi. Pashaning eski oyoq kiyimi hamda birgina shimi bor edi xolos. Pashaning sinfdoshlarida yangi o'yinchoqlar bo'lar, u esa bunday narsalarni faqat orzu qila olardi xolos. Pasha onasini farrosh ekanidan uyalmasdi. Ko'pincha darsdan keyin unga yordamlashardi. Suv tashib xonalarni yuvardi. Avvaliga hamma uni kalaka qilardi. Yillar o'tgach Pasha bu gaplarga umuman e'tibor bermay qo'ydi. Bolalar ham urg'ayishdimi, masxara qilmay qo'yishdi. Shunday bo'lsa ham Pashani do'sti yo'q edi. Sinfdoshlari u bilan suhbatlashishardi, lekin u har doim o'zi yurardi. Do'stlari yo'q edi. Bu Pashani yagona muammosi emasdi. Ammo maktablarda boy bolalarga muloyim muomala qiladigan, kambag'al, pardaga yig'iladigan pulni o'z vaqtida olib kelmaydigan bolalarga qo'pol muomala qiladigan o'qituvchilar bo'lsa. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bizdan doim ko'p so'rashlar, yarqoz kasalliklardan xalos bo'lganda bormi? Mana ko'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin. Mana shundan olgandim. Boshimda vaqti yo'qib ketdi, faqat shu qo'limda ozgina qoldi. Bu boshingiz polni yo'qoldi? Boshdagi polni yo'qoldi. Yengaroq tushib ekan. Men ham shu reklamada ko'rib turib kelgandim. Ham yurtdoshlarga nima demoqchisiz aka? Men foydalanish fotoplamchiman, ikkinchi marta kelib olyapman. Bizni biologiya o'qituvchimiz hamda sinf rahbarimiz Svetlana Vasilyevna ham shundaylardan edi. Meni dadam xonani ta'mirlashga yordamlashardi. Shuning uchun ham meni rahbarimiz bilan muammolarimiz bo'lmagan bo'lsa kerak. Negadir Pashani rahbarimiz juda ham yomon ko'rardi. Uni har kuni doskaga chaqirar, tayyorlanmagan kuni uni koyirdi. Biz hammamiz uning ustidan kulardik. 11 sinfda o'qiyotganimizda o'qituvchimiz Pasha, shuni unutma, farroshni o'g'li hech qachon direktor bo'la olmaydi, direktorni o'g'li esa farrosh bo'lmaydi deb aytgandi. Bu gaplarni eshitgan Pasha jim qarab turardi. Biroz avval bir voqea sodir bo'lmaganida men bu hikoyani hech qachon yozmagan bo'lardim. Maktab tugagach Pasha haqida hech kim hech narsa eshitmadi. Negaki uni yaqin do'sti bo'lmagandi. Oradan 20 yil o'tib kimdir sinfdoshlar uchrashuvini o'tkazishni taklif qildi. Hamma qatori yarim yil deganda arang yig'ildik. Hammamiz birga shahardagi bir restoranda yig'ilishga qaror qildik. Uchrashuvga sinf rahbarimiz Svetlana Vasilyevnani ham taklif qildik. Hamma jam bo'ldi. Oradan yarim soat o'tgach rahbarimiz kim nima ish qilayotgani bilan qiziqa boshlaydi. Ha, hammani bu savol qiziqtirardi. Kimdir menedjer, kimdir taksist, yana kimdir esa ishsiz edi. Navbat Pashaga keldi. Rahbarimiz kulimsirab, "Sen nima ish qilyapsan?" dedi. U esa shunchaki uylar quraman deb javob berdi. Rahbarimiz, "Ha, quruvchimisan?" dedi. Pasha esa shunga o'xshashroq deb javob beradi. Ba'zim davom etdi. Sinfdoshlarning ayrimlari umuman o'zgarib ketishgandi. Ayrimlari esa o'sha edi. Yarim tunga kelib hamma tarqalayotganida Pasha o'rnidan turib, "Ovora bo'lmanglar. Ba'zim xarajatlarni o'zim to'layman," dedi. Sinfdoshlarimiz, "Bu juda qimmat bo'ladi, keragi yo'q," deyishadi. Pasha esa, "Bu meni restoranim. Sizlarni mehmon qilsam o'zim ham xursand bo'laman," deydi. Bu gaplarni eshitib hammani og'zi ochilib qoldi. Pasha rahbarimizni uyigacha kuzatib qo'yishni taklif qildi. U rozi bo'ldi. Shunda qora qimmatbaho Mercedes'da Pashaning haydovchisi keladi va Svetlana Vasilyevnani uyiga olib borib qo'yadi. Ma'lum bo'lishicha, o'zini qurilish kompaniyasi bor ekan. Onasi ham anchadan buyon hashamdor uyda yashar ekan. Bu uchrashuv haligacha xayolimdan ketmaydi. Hayotda eng muhimi ota-onani kimligi emas, o'zimizni kim ekanimizdir va yana har doim odamiylikni yo'qotmaydi. Pasha ham katta yutuqlarga erishsa ham bu haqida butun dunyoga jar solmasdan o'z ishi bilan shug'ullanadi. Hurmatli tomoshabinlar, sizlarni ham shunday yutuqlarga erishgan do'stlaringiz bormi? Bu haqida albatta kommentariyalarda yozib qoldiring. Shu bilan yakun yasaymiz. Videoga like bosib kanalimizga obuna bo'ling.